يا طالب الدنيا تماهل في الطلب لا تحرصن فعمرك الفاني ذهب وازهد فما فوق الثرى مستقبل والموت ياتي فجاه فخذ السبب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى دمد مدد بس علامة ابن قيم رحمه الله فوائد كتاب لابن قشة دوام تعمز هو بأتكن درس تعمز بس علامة ابن قيمنا بر قایده ایت کندی الله سبحانه وتعالى buyurgan buyruqlarni bajarish yaxshiroqdir qaytarilgan narsadan chetlanishdan ko'ra degan narsa va shunga bir qancha vajhlarni aytganda o'n ikkita vajhni aytgan bil ekanmizo'n uchinchi vajh bilan yana ham ochiladi deb shunga nahyun an min tariqi aqli kelguvdik ya'ni bir narsaga bo'lgan buyruq uni ziddidan qaytarish bo'ladi labaytepadamizmi o'n uchinchi vahga kelmadikmi ha teparoqda ekanmiz ya'ni yomon ishlarni tarqilgan odamga maqtov aytilinadi agar uni hayoliga o'zini nafsini tiyish hayoliga kelmasa ham degan gapi agar maqtaladi degan gapdan mazammat qilinmaydi deganini nazarda tutgan bo'lsa to'g'ri gap ya'ni maqtaladi degani mazammatlanmaydi degan ma'noda agarda u gapidan unga bu bilan olqish aytiladi va shu shu qilgan ishi uchun hamda salom aytiladi unga va savob olishga haqli bo'ladi desa to'g'ri emas chunki niyat bilan bo'lishi kerak nama amalu biniyat bu odam unaqangi nima qilishni niyat ham qilmagan bu chunki odamlar zinoni tarqaganligi uchun majbub ya'ni olati yo'q odamga hamda aytmaydi o'zi zino qilmaydi bu odam desa zino qilish uchun ham o'sha sharoiti o'zi nimasi bo'lishi kerakku insonni qudrati majbub degani o'sha erkakligi kesib tashlangan odam u odam zino qilmaydi bu deb hech kim maqtamaydi uni yoki bo'lmasa tili kesilgan odam tili soqov odamni g'iybat qilmaydi qi yo odamlarni so'kmaydi deyish soqov o'zi gapiraolmaydi gung bu g'iybat qilmaydi so'kmaydi desa unday qilib maqtov aytilmaydi balki mana shu bir ishni işte qilishga qudrati bor bo'lgan va sabablari bor bo'lgantur bo'la turib va o'zini tiygan odam bo'lsa mana bu bo odamga maqtov aytilnadi ya'ni bu abu hashimni aytgan gapi noto'g'ri bu gap deyaptida de. o'sha ya'ni tarkni nima qilgan paytda o'sha narsa tark hosil bo'lsa bo'ldi maqsad shu emas balki o'sha tarkni niyat bilan hosil qilish kerak inson bir narsani tashlayotgan bo'lsa niyat bo'lsa to'g'ri unda endi niyatni bo'lishi bu amri vujudiy bu ya'ni amri vujudiy dedik bor bo'lgan narsa bor bo'lgan narsaga maqtov aytilsa bo'ladi chunki bu amal qildi degani qalbdagi masalan niyat vaazm u narsalar o'sha ollohga toat qilaman degan narsa bilan inson tark qiladimi bu narsani tark qilganda ollohga toat qilyapman ollohga toat qilish buyurilgan ishmi yana bu ish ishki nimaga kelib taqaladi e, buyruq borligiga kelib taqaladi va qoziyni gapi al al adami al asli maqdur adamul aslida qoldirish bir narsani bu inson qo'lidan kelayotgan ish bu degani agar bu bilan odam o'zini tiyishni va man qilishni nazarda tutgan bo'lsa to'g'ri masalan inson o'zini bir yomon ishdan tiya oladimi desa to'g'ri tiya oladi bu inson qo'lidan kelayotgan narsa agar shunchaki mujarradul adamni iroda qilgan bo'lsa unaqa emas ya'ni mujarradul adam desa yo'qlik degan narsa inson qodirmi qodir emasmi degan narsada o'zi yo'q narsa u yo'q narsaga qodir ham qodir emas ham deyilmaydi adamil asli bo'lgan narsa o'zi yo'q q u yo'q narsani hukmi yo'q o'zi yo'q narsani hukmi yo'q bor narsa bo'layotgan bo'lsa un, unga inson yo maqtanadi yo ya yomonlanadi mana a nima uchun qildi nima uchun bunday bo'ldi deb so'ralinadi qanday qildi bu so'ralinadi lekin o'zi yo'q narsa bo'layotgan bo'lsa u narsa uchun inson adamil asli bo'lgan masalan insonda bir ellikta farzand bo'lishi hozir sizda ellikta farzandingiz yo'q masalan bu adamul asli bo'lgan narsa uni o'sha narsa uchun maqtov aytiladimi sizga yo yomonlanadimi u yaxtov ham aytilmaydi yomonlan o'zi yo'q narsa uchun gapirib nima qilasan deyiladida o'shanga o'xshagan narsa bu ham endi ya'ni gap shuki adamul asli maqdur degan gapini tushuntirib ketyapti orada ya'ni nimani gapini qoziyni gapini Iı, ya'ni bir narsani adamul aslida qoldirish inson qo'lida bor bu qaysi ma'noda odam o'zini tiyishi mumkinmi desa bu to'g'ri maqdur masalan bir yomon ishni qilmaslikdan tiyilishi mumkinmi odam ha mumkin inson qo'lida bor bo'lgan narsa <coughs> mana bu gap o'n uchinchi vajih bilan ochiq bo'ladi deyaptilar <coughs> bir narsaga bo'lgan buyruq uni ziddidan qaytarish deyiladi yani. masalan o'tir degan buyruq turma degani o'tir degani turma yani, degani Yok to'g'rimi yoki yurib ketma degani to'xta degan buyruq buyruq yurma degani harakatlanma degani buni ziddidan qaytarish lekin bu sarih emas aqliy kelib chiqish yo'li orqali bo'ladi bu gap tushuncha talabiy qasd bilan emas ya'ni talabiy qasdda uni yurma demoqchi emas balki to'xta demoqchi ya'ni asli ya'ni talab qilingan narsa maqsad shu uni to'xtatish <feynel> maqsuduhu fi'lul ma'mur. chunki omirni maqsadi buyuruvchini maqsadi buyurilgan ishni işte bajarish bu shuni maqsad qilgan agar uni lavozimlaridan ya'ni tarkuddid agar zidni tark qilish chiqayotgan bo'lsa uni tark qilishi emas. to'g'ri u ham chiqadi u ham chiqadi bir narsani buyurgandan keyin uni ziddi chiqadi masalan to'xta degani yurma degani demak shariat yurishdan qaytardi deb aytish mumkin lekin qaytarganligi qosdiy talabiy nima bilan ochiqdan ochiq yurmanglar degani bilan emas to'xtanglar deganini orqasidan lozimlik yo'li bilan chiqdi luzumni bilasizlar lozimlik degani o'zi dalolatlar uch xil bo'ladi dalolatul mutobaqa bor dalolatul iltizom dalolatul luzum dalolatul mutobaqa ha, ha tadommun tadommun ya'ni nidalalatul e, luzum va iltizom va dalut tadammun dalatul mutobaqa degani masalan daraxt desak daraxtni shundoq hayoligizga keladiku hozir shu tur shu şu, shuaxt dalalatul mutobaqa degani endi daraxt deganimizda tadammun uni ichiga kiradi uni bargini tushunsak masalan yoki uni po'stlog'ini tushunsak yoki uni tomirlarini shoxlarini tushunsak bu nima bo'ladi tadommun daraxt uni o'z ichiga oladi daraxt bor deganda uni soyasini tushunsak nima bo'ladi luzum bo'ladi ya'ni daraxt bo'lgandan keyin uni soyasi bo'ladi mana shunday e, narsa ya'ni bu luzum yo'li bilan masalan bir odam sizni tomorqangizni chetiga terak ekmoqchi bo'lyapti qo'shningiz u terak yigirma metr terak bo'lgandan keyin sizni tomorqangizda ekin bitmaydi soya tushadi o'shandan borib turib siz u narsani nima qilasiz nima uchun kelajakda bo'layotgan u daraxt bo'lganda soya. hali soyasi tushaimi yo'qmi xudo bu biladi uni o'sib olsinchi daraxtim ko'ramiz demaydi hech kim Yeah, daraxt bo'lgandan keyin u albatta soyasi bo'ladi uni bu o'sha luzum yo'li bilan chiqayotgan narsalar degani masalan insonni lozimlari nima masalan bir odamda bir joyda ko'p odam bo'lgandan keyin nima bo'ladi ko'p odam bir joyda o'tirsa <laughs> havo buziladi misol uchun a ha? havo ayniydi ko'p bo'lgandan keyin o'rsib ketadi hamma joy odam ko'p bo'lgandan keyin shovqin ko'p bo'ladi mana bu odam ko'p bo'lgandan keyin masalan nimalar bo'lishii tushunasiz o'sha narsalar luzum yo'li bilan chiqadi luzum yo'li bilan o'sha bir narsani orqasidan chiqayotgan narsalar degani de narsa yani bu iltizom degani o'zbek tilida uni tarjimasi yo'q endi uni o'zbek tilida bir islohiy tarjimasi men bilmayman uni ya'ni tushunib olsak bo'ldi uni nima deyilganligini tushunib olsak ko'pincha shu nimalarda iltizom yo'li bilan luzum yo'li bilan buni lozimidan mana shu chiqadi degan narsa kelaveradi ya'ni bizda uni lozimi deb ishlatmaydida bu gapingdan mana shu chiqadi deydi bu gapingdan manashi chiqadi bir kun uh, rahmatli bir ustozimiz bo'lardi domlamiz moshinasiga minib turganimizda bir kishi kelib turib yarashibdi dedi moshina yarashibdi dedi deydi bu odamni gapini qara deydi achchig'i kelib turib gapiryaptida buni gapini hozir o'ylab qarasang eng yaxshi mahmalini olsang moshina senikiemas deganida bu deydi o'zimi moshinambu deydi yarashibdi degan gapini aytyaptiki o'sha buni lozimidan chiqyaptida yarashibdi degan moshina yarashibdi degani nima degani o'sha bu degani seniki emas moshina degan narsani qayerdan chiqaryapti buni o'sha buni iltizom yo'li bilan chiqaryapti degani shu gapni tagidan gap chiqish bu narsalar ya'ni nimada ko'p juda ham oddiy ahli ko'p ishlatadi bunaqa narsalarni o'rama gaplar deydi gapni tagidagi gaplar shunaqa ho'p فإن الآمر إنما مقصوده في الماور، فإن كان من لوازمه ترك الضد صار تركه مقصودا لغيره، شنو يبقى؟ وهذا هو الصواب في مسألة الأمر بالشيء. بو برنارسكا بيروش مسألة ستاكيت، تغربوغان جابشو، يعني الأمر بالشيء ضدٌ، يعني نهيٌ عن ضده ديال الناس. برنارسكا بوغان بيروق أنا زددان قيتارس. يعني هل هو نهيٌ عن ضده أم لا؟ بو أنا زددان قيتارسمي ويغمى. ya'ni fahua demak u nahyun anhu min jihati luzum undan qaytarish ekan jihati luzum tomonida jihatidan qaytariq bo'lyapti deyishimiz mumkin talab va qasd jihatidan emas ya'ni shariat maqsad qilib aytmadi uni buyuruvchi maqsadi uni to'xtatish emas yurishdan qaytarish emas maqsadi uni to'xtatish lekin to'xtatish uchun yurishdan to'xtash kerak odam degani mana shunday ya'ni agar to'xtatib buyurilsa misolimizda nahyu ani shay xuddi shuningdek bir narsadan qaytarish bir narsadan qaytarish maqsudu bil maqsudunahi bir narsadan qaytarishda nimani qaytaruvchini birinchi maqsadi birinchi maqsadi qaytarilgan narsadan to'xtash qaytarilgan narsadan to'xtash birinchi maqsad shu uni endi uni ziddi bilan qaytarilgan narsani ziddi bilan shug'ullangan bo'lishi bu aqliy luzum tarafidan keldi uni maqsad jihatdan emas balki nima aqliy luzum inson mantiqan aqlan o'ylab qarasa mana shu qaytariqni orqasidan shu chiqadi masalan zino qilma deganni orqasidan nima chiqadi iffatli bo'l degan gap chiqadi zulm qilma deganni orqasidan nima chiqadi adolatli bo'l degan gap chiqadi aqliy luzum bilan ya'ni kelib chiqish yo'li bilan shu gap chiqadi ولكن لكن لكن انما انما عما عما يضاد يضاد ما ما امر امر به به كما تقدم اوزي lekino'zi buyurgan narsasiga zid bo'lgan narsadan qaytardiqaddam oldin o'tgani kabi demak ma'murum bihi u avvalgi qasd bilan qasd bo'lib qoladi ikkala o'rinda ham ya'ni ikkala o'rinda ham degani bir narsaga buyurganda ham va bir narsadan qaytarganda ham o'sha nima e, o'zi masala o'zi shunda shuni isbotlamoqchida bu kishi ya'ni ma'murun bihi avla bo'ladi de, nimadan tarkul manhi anhudan nima kerak bor bu masalani bilishni bizga desangiz nima kerak buncha narsani desa ba'zan dalillarni jihatida masalan avlaviyyatlarni bilishda foydasi bor va yana omirni shorihxni buyuruvchini maqsadini tushunishda bu foydasi bor bu narsani maqsadni tushunishda maqsad tushunish juda katta ya'ni mukallafni o'sha buyuruvchini buyrug'iga itoat qilishda uni maqsadini bilishda juda katta nima qiladi o'rin bo'ladi mushtahid kishi agar istihot qilish paytlarida shoriada o'zi maqsadi nima ya'ni maqsad masalan foyda keltirish avlomi zararni ketkazish avlomi foyda keltirish foyda keltirish foyda keltirish yoki zararni ketkazish sizga foyda zarar ketishni o'zi foydami deb o'ylasangiz ya'ni o'sha shariatni maqsadi nima zararni ketkazish va foydani keltirish yoki foydani keltirish va zararni ketkazish zararni ketkizishni o'zi ham foyda shuning uchun ikkosini bitta qilib turib shariat foyda keltirish uchun keldi desak to'g'ri bo'ladi shariat foyda uchun keldi ya'ni jalbul va daful mafasid bu katta bob bu maqsadlarda bu katta bob ya'ni boshqa narsaga o'tib ketyapmiz umuman aytganda nima uchun aytyapmizki bunda maqsadni tushunishda maqsadni tushunishda avlaviytlarni o'rniga qo'yish bor bu masala jumhurga teskari hozir bu kishi aytayotgan gap jumhur ulamolar usuliylar aksini aytgan ya'ni manhiyun anhudan to'xtash avlo bo'ladi ma'murun ma mamurinbeni qilishdan ko'ra degan lekin ikkala tomonni ham nimasi borki qaraydigan zoviyasi bor masalan jumhur qaysi tarafdan qarab gapirgan hozir bu kishi qaysi tarafdan qarab gapiryapti bu kishini tarafdan qarasangiz shunday ko'rinadi xuddiki men sizga bunday oltini yozsam sizga nechi ko'rinadi to'qqiz ko'rinadi siz to'qqiz deysiz men olti deyman faqat qayerdan qarashga bog'liq siz tomoningizdan qaraganda to'qqiz men tomonimdan qaraganda olti bo'lyapti bu masala xuddi shunga o'xshab ketadi bir tomondan qarasangiz manhiyin anhuni qaysi tarafidan qarashga bog'liq ma ma'murun bihini qaysi tarafdan qarashga bog'liq bo'lgan narsa bu va harful masala bu masalani nimasi ya'ni asli annatolab talabulh b bir narsani talab qilish bizzat o'shani o'zini talab qilish bo'ladi valima min vaii billuzum va uni zaruratidan ya'ni usiz bo'lmaydigan narsalarini ham talab qilish bo'ladi luzum yo'li bilan luzum yo'l bilan ya'ni uni orqasidan o'z uz o'zidan o'sha narsa chiqadida xuddi molni bergan odam ipi bilan beradi deganday masalan uni ip bo'lmasa uni yetalab olib kel bo'ladimi uni degandayda o'sha o'shanga o'xshagan bitta narsani aytsangiz uni orqasidan o'z uz o'zidan kelib chiqayotgan narsalar şey, bir narsadan qaytarish ya'ni bizzat aynan o'sha narsani o'zidan o'zini tark qilishni işte, talabi bo'ladi va uni ya'ni ziddini qilish bo'ladi tarkibil luzm tarkni zaruratidan zarurati bo'lgan narsani luzum yo'li bilan qilishni talab qilish bo'ladi ya'ni tarkni zarurati uchun o'sha narsani tark qilish uchun masalan zinoni tark qilish kerak olloh taolo aytdiki vatan ya'ni zino qilmanglar zinoga yaqinlashmanglar dedi demak zinonidan qaytardi zinodan qaytarish aynan maqsad o'sha zinoni tark qilish va yana o'sha tark qilish uchun bo'lgan narsalar buyruqlar borku o'sha zaruratidan bo'lgan buyruqlar ayol kishi bilan xoli qolmaslik boshqa yoki inson o'zini iffatini saqlash masalan hayoliga bir narsa keltirmaslikka bo'lgan buyruqlar o'z o'zidan o'shani ichiga kiradi ya'ni bir narsa hosil bo'lishi uchun uni zaruratidan bo'lgan narsalar luzum yo'li bilan o'shani ichiga kiradi والمطلوب من الموضعين فعل وكف إكلا أورندهم طلب قلين النرسة برنرسة قلش وتيلش بولد إكلا سهم أمر وجودي يعني أمر وجودي بمطلوب النرسة أمر وجودي يعني بار بقى النرسة بار نرسة طلب قلين النرسة بوليبت أن أن الأمر والنهي في باب الطلب نظير النفي والإثبات في باب الخبر أمر بلا نهي talab bobida ya'ni bir narsani talab qilish bobida xuddi xabar bobidagi nafiy va isbotga o'xshaydi madh va sanolar shunchaki nafi qilishni o'zi bilan hosil bo'lmaydi agarda u subutni o'z ichiga olmasa subutni o'z ichiga olmasa ya'ni subut bo'lib ham o'sha subuti maqtalgan madh bo'lmasa u masalan aolloh subhana va taoloni alloh subhanaa taolodan ba'zi narsalarni biz nafi qilishimizda o'sha nafiy qilgan narsamizni orqasidan subutiy bir maqtov chiqishi kerak agar subutiy maqtov chiqmasa bu nafiz foyda bermaydi masalan olloh subhana va taolo la dedik zulm qilmaydi zulm qilmaydi deganni orqasida nima chiqadi adolat qiladi adolat qilish maqtovmi bu subutiy narsa maqtov ana shu maqtov bo'ladi endi alloh taolo <trings> gapirmaydi desak gapirmaslikni orqasida nimasidan nima chiqadi jim o'tirish chiqadimi jim o'tirish degani maqtovmi bu maqtov emas shuning uchun ham gapirmaydi degani alloh taologa maqtov bo'lmaydi olloh uxlamaydi desak masalan uxlamaydini orqasidan nima chiqadi qayumiyat chiqadi maqtovmi bu doim qoyim turadi demak har qanday nafiyni orqasidan subutiy bir madiq chiqsa ana bu olloh taologa mumkin agar shunchaki bo'layotgan bo'lsa uni orqasidan hattoki masalan uni shunchalikki masalan inson qabul qilmaydigan narsa nafiy qilingan narsani orqasidan subutiy narsa chiqsa subuti u noqislik bo'lmasa lekin maqtov bo'lmasa u maqtov bo'lmasa ham o'shani inson qabul qilmaydi ba'zan masalan podshohga aytsangizki e podshohim siz zinodan bo'lmagansiz desangiz zinodan bo'lmagansiz siz o'g'ri emassiz muttaham emassiz qasamxo'r kallakesar emassiz desangiz bularni orqasidan nima chiqadi masalan zinodan bo'lmagan degani nikohdan bo'lgansiz degani chiqadi xop nikohdan bo'lganligi maqtovmi bir odamga nikohdan bo'lganligi maqtov emasku bu har nikohdan bo'ladida endi odamlar normalda odatda nikohdan bo'ladi hamma bu odamlardan farqli joyi yo'qki uni maqtashga u nikohdan bo'lgan bo'lsa boshqalar ham nikohdan bo'lgan masalan uni uchun maqtaladigan joy yo'q agar podshohga masalan nima deb nafiy qilsa maqtov bo'ladi narigi tomoni a y işte. <gülüyor> <Zulum>. <gülüyor> yo' yo'q u nafiy qilishda siz zulm yo'q siz nasabingiz yaxshi subutiy narsa nafiyni aytyapman sizga hech kim o'xshamaydi desa misol uchun sizga hech kim o'xshamaydi degani o'zigiz bittasiz degani chiqadi o'zi ham boshqalardan farqli joyi chiqyaptimi ha bu gap bizga yoqdi deydi keyin endi martabangizni ko'taradi masalan ana shunday ya'ni alloh masalul ala alloh subhanava taologa shuning uchun ham nafiy qilgan paytida nafi mujmal bo'lishi kerak nafiy mujmal mufassal nafiydan maqtov chiqmaydi mufassal masalan alloh taologa nafiy shay mana bu vam yakullahu kufuvan ahad hech kim teng bo'lmaydi alloh taolo hech narsaga o'xshamaydi hech narsa allohga teng kelolmaydi ollohga o'xshamaydi degani demak bu vahidus somad degan e, subutiy maqtov chiqadi e, bu, nimalar bo'lsa adashgan toifalar olloh taolodan hamma narsani nafiy qilaverdi la e, la yubsir layatakallam kaza laysakaza kaza olloh unaqa emas olloh bunaqa emas ba'zi bir unaqa emas deganlarni orqasidan nafaqat maqtov chiqmaydi balki mazammat chiqadi masalan olloh gapirmaydi degan narsani orqasidan nima chiqyapti mazammat chiqyapti yo olloh rozi bo'lmaydi olloh g'azab qilmaydi deganni orqasidan mazammat chiqyapti e, yo e, masalan yoki maqtov chiqayotgan narsa masalan olloh va taolo ovqat yemaydi ovqat yemaslikni orqasidan nima chiqadi behojatlik chiqadi somadiyat bu ollohga loyiq inson ovqat yemaydi desak nima chiqadi noqislik chiqadi ya'ni ovqat yemay qo'ydi desa e tinchlikmi deyiladi yoki uxlamaydi desa bu noqislik insondagi noqislik komillik bo'lyapti xuddi ayollarni noqisligi komillik bo'lganday insondagi noqislik komillik masalan bir ayol hayz ko'rmaydi u normalmi yoki kasallikmi kasallik bo'ladi bu noqislik bo'ladi u a o'zi aslida hayz ko'rishdimi nimi noqislik o'zi aslida masalan oyida masalan hayz holatda bo'lishi namoz o'qimaydi ro'za tutmaydi ya'ni noqislik holati u holat lekin ana shu noqislik holati ayollar uchun komillikni beradi sog'ligi mustahkam bo'ladi va inson mana shu bilan mukammal bo'ladi erkaklarda ham xuddi shunday holatlar bor o'zi noqisligi lekin o'sha noqislik unga nima beradi komillik beradi shu jihatdan inson boshqa olloh boshqa hech qachon insonni ollohga qiyoslab bo'lmaydi alloh taoloni insonga maxluqotlarga qiyoslab hukm chiqarish noto'g'ri ahli biddatlarni eng katta xatosi ollohni xalqqa qiyoslashgan avval tashbih qilgan keyin ta'til qilgan avval o'xshatadi keyin e, nima qiladi ta'til qiladi bo'lmasa maqsadi tanzih ularni ham masalan motazillarni ham karromiylarni ham kullobiylarni ham maqsadi ollohni maqtash alloh taoloda noqisliklarni nafiy qilish uchun qilgan bu ishlarni lekin noto'g'ri yo'lga kirib qolgan ولار اتجمع لاردن الله ن ناقص ليك بلان خوب. <applause> الرابع عشر. بنو اتجمع. انتور تنتش أن الأمر والنهي في باب الطلب نظير النفي والإثبات في باب الخبر والمدح والثناء لا يحصلان بالنفي المخض إن, إن لم يتضمن سبب تنشير الشك في القاليد موجودا. ااا مَخْتَوَبُ chunki nafiy o'zini ismi kabi unda hech bir komillik ham yo'q madi ham yo'q bo'lgan yo'qlik degani yo'qlik degani masalan masalan bir insonni maqtaganingizda bir narsasini nafiy qilsangiz u maqtagan ham bo'lmaysiz yomonlagan ham bo'lmaysiz ba'zi narsalardada masalan insonda shunday bir narsani aytsangizki masalan insonda nimani nafiy qilsangiz ham maqtash ham bo'lmaydi yomonlash ham bo'lmaydi misol aytingchi yo unda zehn yo'q desangiz unda yomonlash bo'ladi unda odam havoga uchmaydi desa hop havoga uchmaydi deganligi uni noqislik bilan sifatlash bo'lmaydimi a qanday qilib ha uchar ekan deb maqtaydi havoga uchib ketadi deb demak havoga uchmaydi degandan nima chiqmaydi ya'ni havoga uchmaydi degani yerda yuradi degani yerda yurishi ha bu to'g'ri aytyapti hozir havoga uchmaydi degani havoga uchmaydi degani yerda yuradi degani odamni yerda yuradi degani maqtovmi yomonlovmi a uyamas bu mas ana shu misol keladi uyamas bu buhamemas ya'ni maqtov ham emas yomonlov ham emas xo'p nima deyiladida endi hop yerda yurar ekan nima bo'liti yerda yursa hamma yuradi yerda yoki sen zinodan bo'lmagansan degan gap zinodan bo'lmagansan degan gapni nimasidan nikohdan bo'lgansan degan gap chiqaimi nikohdan bo'lganligi maqtovmi yomonlovmi bunga bunday o'ylaganda maqtov emas yomonlov emas maqtov desak boshqalardan farqli joyi bo'lsa ekan maqtasangiz u hamma shundayku deyiladi masalan mana odamni to'rtta ko'zi yo'q desangiz to'rtta ko'zi bo'lmasa ikkita ko'zi bor ikkita ko'zi borligi maqtovmi yomonlovmi bunga maqtov emas yomonlov emas unga masalan deganida ya'ni bu yo'q degan narsadan maqtov chiqmaydi agarda bu subutni o'z ichiga olsa ana u bilan ya'ni maqtash to'g'ri bo'ladi masalan nisyonni nafiy qilish buni o'z ichiga keltirib chiqaradi bu unutmaydi deganni orqasidan nima chiqadi ilmni komilligi va bayonni komilligi chiqadi va nafu lug'ub masalan charchamaydi yoki holdan toymaydi va va bu ham shu toliqmaydi degan gaplar uni orqasidan chiqadiki quvvat va qudratni komilligi ya'ni alloh subhanava taolo aytadiki a biz osmonlar va yerni yaratdik charchamadik dedi charchamaslikdan nima chiqadi quvvat chiqadi ya'ni charchamadik degani quvvat bizni u ojiz qoldirolmaydi dedi ojiz qoldirmasligini orqasidan nima chiqadi komil qudrat chiqadi ya'ni la yojiz uni hech nima ojiz qoldirolmaydi osmon yerda hech nima ojiz qoldirolmaydi deganini orqasidan komil qudrat kelib chiqadi va sina yoki mudrash yo'q uyqu yo'q deganini orqasidan chiqadi hayot va qayyomiyatni komilligi kelib chiqadi bular maqtov va bolasi yo'q xotini yo'q deganini orqasidan chiqadiki komil boylik va mulk va rububiyatni komilligi chiqadi mutloq ya'ni somadiyat fardiyat va quvvatdagi komillik kelib chiqadi va sharikni yo'qligi sherigini yo'qligi yoki ollohni valisini ya'ni do'stini yo'qligi vali deganda de bu yerda hozir valam yakullahu valiyun mina zul olloh taoloni valisi bor masalan mo'minlar ollohni valisi payg'ambarlar ollohni valisi ollohni bu yerdagi valisi yo'q degani de, muhtojlikdan paydo bo'lgan vali yo'q valam yakunlahu valiyun mina alloh olloh taoloni zuldan bo'lgan valisi zul sababidan kelib chiqqan ehtiyojdan noqislikdan muhtojlikdan paydo bo'lgan do'sti yo'q biz do'stlarimiz nima uchun odamlarni do'sti muhtojlikda inson borki bir biriga muhtoj muhtoj bo'lgandan bir biriga ya'ni suyanadi jamiyat bo'lib bitta joyda yashaydi olloh subhanava taolo unaqa emas va shafotchisi yo'q degan bedunil izn iznsiz shafotchisi yo'q deganidan kelib chiqadi komil tavhid va tafarrud bil kamal komillik bilan yolg'iz bo'lish va ilohiyat va mulkda yolg'iz bo'lish kelib chiqadi va zulmni yo'q deganini orqasidan nima kelib chiqadi adolat kelib chiqadi va ko'zlar uni idrok qilolmaydi deganini orqasidan nima kelib chiqadi allohni azomati alustazim ollohni degani olloh shunchalikki uni ko'zlar uni idrok qilolmaydi bo'ladi alloh va taolo idrok qilinishdan ko'ra ulug'roq agar uni ko'zlar ko'rsa ham va illa agar unday bo'lmayditgan bo'lsa ya'ni bir narsani nafiy qilganingizda uni orqasida subbutiy bir maqtovli narsa chiqmasa olloh taoloni masalan ko'rilmaydi deganida biror bir vajihdan madh yo'q ya'ni ko'rilmaydi olloh masalan mutazililar olloh ko'rilmaydi deb ular qiyomat kuni olloh ko'rinmaydi dedi nima uchun ko'rinmaydi dedi ollohni poklash uchun go'yoki olloh ko'rinsa jihatda bo'lib qolish kerak jihatda ollohni jihati yo'q dedi olloh taolo jihati bo'lsa nima qiladi desa jihat bo'lgandan keyin u jihat ollohni o'rab qolish kerak bo'ladi masalan olloh bizni tepamizda nima uchun masalan ahli bidatlar ollohni osmonda degan narsadan qochadi ollohni osmonda desak ollohga jihat berib qo'ygan bo'lamiz olloh osmonda bo'lgandan keyin mana bu tomon ollohni chap tarafi bu taraf o'ng tarafi u yog'i bu degan narsa ollohni jihatlar o'rab turgan bo'lib qoladida olloh mutahayyiz bo'lib qoladi degan gapni aytib olloh fissamoda emas degan bu yerda minglab dalil kelgan bo'lsa ham ollohni fissamoda deyish noto'g'ri bo'ladi bo'lmasa nima deyish kerak desa hech nima demaslik kerak jihati yo'q olloh Allah taoloni ko'rinmaydi olloh olloh ko'rinmayotgan bo'lsa ko'rilmasa buni ziddi nima chiqadi ko'rinmaydi degan ziddi nima chiqadi qanaqa ka maqtov chiqadi ya'ni ko'zlar uni idrok qilolmaydi desak uni orqasida nima chiqyapti maqtov azamat chiqyapti alloh taolo shunchalik buyukki ko'z ko'rsa ham uni idrok qilolmaydi lekin ko'rinmaydi desakchi bormi o'zi degan savol chiqadi keyin borib borib yo'qqa boradi o'shain uchun ham ulamolar aytishganki mo'taziliylar ma'dumga ibodat qiladi degan mo'taziiylar aytgan sifatlarni bunday tasavvur qilib qarasangiz ma'dumni sifati bu olloh yo'q degan narsaga olib boradi ular vaholanki maqsadi nima tanzih alloh taoloni poklash shuning uchun ham ya'ni maqsadi tanzih bo'lganligi uchun va shubhasi quvvatli bo'lganligi uchun ularni ulamolar takkir qilmagan aslida bular kufr gaplar olloh ko'rinmaydi degani kufr gap bu ahli sunna va jamoa aqidasi ahli sunna ulamolari va motirudiylar va motaziliylar qo'shilib bularga olloh taolo qiyomat kuni ko'rinadi degan ya'ni dalillar juda ham mutazofir bo'lganligi uchun mutovotir dalillar ruya hadislari ya'ni ollohni ko'rish hadislari qiyomat kuni mo'minlar ollohni ko'radi qanday ko'radi deganda innakum robbakum to'lin oy kechasida sizlar oyni qanday ko'rsalaring ollohni shunday ko'rasizlar ya'ni boshqa hadislarda ularga robbilari tepalaridan qarab turibdi ekan deb keladi jannatda ya'ni u ko'rganda tepadan ko'rib qaraydi degan demak olloh tepada desa to'g'ri to'g'ri bo'lar ekan mana hadislarda ochiq kelyapti mana bu narsa o'sha ko'rishda insonlar bir tarafdan ko'radimi o'zlari keyin ollohni tarafi nima degan narsa o'zi noto'g'ri savol bu insonni tarafi deganda taraf nisbiy narsa ne taraf nisbiy narsa masalan hozir siz qaysi tarafdasiz desa kimga nisbatan kimga nisbatan bu odamga nisbatan siz hozir chap bu kishiga nisbatan o'ng menga nisbatan nima oldida orqadagiga nisbatan orqada deyiladi va hokazo ya'ni mana shunday inson bu taraf nisbiy narsa olloh subhanau va taolo bizga nisbatan qaysi tarafda desa nima deymiz alloh yuqorida deymiz bu fitrat bu insonni fitrati yuqoriga duo qilsak yuqoriga ko'tariladi olloh ko'rib turibdi -tü deyiladi ey robbim o'zing guvoh bo'l rasululloh allohimma fashhad dedilar ey ollohim o'zing guvoh bo'l deb qancha e, dalil minglab ikki mingdan ziyod dalil bor bunga ikki mingdan ziyod dalil borki olloh va taolo yuqorida ekanligiga juda ham ochiq dalillar oyatlar hadislar bundan hech qanaqangi alloh taoloni bir maxluqotiga o'xshatish yoki olloh taoloni ojizlik bilan sifatlash ollohni mavjudotlar o'rab turibdi degan narsa chiqmaydi mavjudotlarni eng kattasi shifti agar arsh bo'lsa olloh favqal arsh olloh arshdan yuqorida u qanday qanaqa degan savol noto'g'ri narsa biz kayfiyatini qanaqa ekanligini bilmaymiz buni bor narsani isbotlaymiz gapiramiz al <laughs> mahz <laughs> kasalika ya'ni adamul mahzam xuddi shunday deyapti hech qanday vajihda maqtalinmaydi endi mana shu ma'lum bo'lgan bo'lsa manhiun anhu qaytarilgan narsa agarda vujudiy subutiy ishni o'z ichiga olmayotgan bo'lsa uni tarqiganligi bilan maqtalinmaydi va savob va sanoga mujarrad tarqiganlik bilan savob sanoga haqli bo'lmaydi xuddiki xuddiki maqtov sanoga adamiy vasbni o'zi bilan nima haqli bo'lmagani kabi adamiy vasbni o'zi bilan masalan insondagi yo'q sifatni aytsak masalan insonni qanoti yo'q inson qanoti yo'qligi bilan maqtalinmaydi ham yomonlanimaydi ham inson hop nima bo'pti qanot bo'lmasa hech kimda yo'q qanot senda qanot yo'q desa yoki masalan sizga birov aytsaki seni desa bir narsang yo'q desada misol uchun hech kimda yo'q bo'lgan narsani aytsa ho'p hech kimda yo'q u narsa nima bo'lpti u yo'q bo'lsa uyingda balig'ing yo'q seni masalan desa masalan akvarium balig'ing yo'q desa masalan ho u narsada yo'q bo'lsa qayta yo'qligi menga bosh bosh og'rig'im kam ba'zan agar maqtov chiqsa u to'g'ri bo'ladi yoki yomonlash chiqsa o'zini o'rnida bo'ladi bir xil narsalar borki adamul mahs bo'lgan bir narsa nafiy qilinadi undan na maqtov na yomonlov chiqadi qachonki ya'ni nima demoqchimiz inson bir narsani qilmay tark qilsa o'sha tark qilganligi uchun inson maqtalmaydi agar inson bir narsani bajarsa maqtaniladimi agar olloh buyurgan narsani maqtasa bajariladi olloh tark degan narsani tark qilsa maqtalinmaydi qachonki o'sha tarqilishida vujudiy subutiy narsa qo'shilsa maqtaniladi u olloh uchun tarqilishi qilishi olloh tark deb tarqilishi bo'lmasa bitta alkash o'ris ham masalan zino qilmasligi mumkin zulm qilmasligi mumkin uni zulm qilmaganligi bilan zino qilmaganligi bilan maqtalinmaydi u u qilmaydi u deyiladi o'sha narsani qilmaydi qilmaganligi unga fazilat bo'lmaydi qachonki uni olloh uchun qilmasa ana u fazilat bo'ladi alloh uchun vujudiy narsani o'z ichiga olish kerak bo'ladi ho'p o'n beshinchi vajihallohtao jala jazaal murot ashrat alloh subhanahu va taolo buyurilgan narsalarni mukofotini o'nta o'n barobar mislicha qildi yoki undan ham ziyod adaf adaf yetti yuz barobar yoki undan ham ziyoda bo'lishi mumkin insonni qalbidagi niyatiga qarab bo'layotgan narsa va qaytarilgan narsalarni jazosini bitta mislicha qildi qaytar masalan bir odam gunoh ishni tark qilsa bitta ajr oladi gunoh ishni tark qilsa agar savob ishni qilsa o'nta ajr oladi kamida mana bu narsa dalolat qiladiki buyurilgan narsani qilish qaytarilgan narsani tark qilishdan ko'ra yaxshiroq ekan degani agarda amr ish teskari aksincha bo'lganda edi yomonlik o'n barobari bilan hasonot bo'lsa bitta barobari bilan bo'lishi kerak edi yoki teng bo'lishi kerak edi bir xil bo'lishi kerak edi bu ya'ni bir tomondan qaraganda kuchli vajib bu ya'ni ma'murun ma bihini qilish endi yana bunda aytishimiz mumkinki manhiyun anhuni qilsa ham shuncha savob olmaydimi masalan eng zinoni e, davoiylari topilib turganda yani, mana yusuf alayhissalom zinoni qanday tark qildilarku o'sha tark qilishida qancha ajr oldi endi unda uni olloh biladi masalan ajri shunchalik kattaligidan uni muncha ajr oldi deb hech kim aytolmaydi lekin nihoyatda katta ish bu yettita odam bor arshni soyasida soyalantiriladi ollohni xos soyasida soyalantiriladi undan boshqa soya yo'q kunda degan yettita odamni qarasangiz o'shalar olloh uchun nimanidir tark qilgan odamlar bo'lib chiqadi ya'ni ba'zilari ya'ni ba'zilari ya'ni, yani vujudiy ish ham bor erda ba'zilariga qarasangiz tark qilish kelib chiqadi xuddiki e, zinoni tark qilgan odam o'sharda aytilgan masalan <laughs> y buni aytdika o'n oltinchi vajhii manhiyin anhu an anhudan maqsad uni yo'q qilish ya'ni manhiyin an anhu degan alloh taolo qaytargan narsalardan maqsad o'sha narsani yo'qotish bo'lmasligi va vujudga kirmasligi u narsani buni inson niyat qilami niyat qilmaymi farqi yo'q insonni xayoliga keladimi kelmaydimi farqi yo'q maqsadki uni bo'lmasligi demak demakdemak maqsad xulosa nima o'sha ish bo'lmasligi ammo ma'murun bihi bo'lsa undan maqsadundan e, maqsad o'sha narsani bo'lishi uni vujudga keltirish va u niyat va fe'l jihatdan unga ollohga yaqinlashish ya'ni yomon ishni işte, iloji boricha inson to'xtatishda işte, mana shunday nimasida masalan ib tai rhda ta aytiladiki mo'g'ul tatarlar bir joyda aroq ichib o'tirganda bir kishi kelib men hozir o'shalarni ichiga kirib aroq ichishdan qaytaraman deganda qo'y ular ichaversin ular ichaversin ularni ichgani yaxshiroq chunki ichmasa chiqib odamlarga zulm qiladi degan hozir bu yerda zulmdan saqlanish bor va aroq ichishni tark qilish bor ikkosi ham yomonlik masalan aroq ichishni tark qilish yaxshi aroq ichish mast bo'lish yomonligi bor va zulm qilish bor hozir o'sha zulm qilishni yomonligi kattaroq bo'lganligi uchun mast qilayotgan narsani ichsa ham ichaversin deyapti maqsadki o'sha yomonlikni nima yo'q bo'lishi mana bu haqiqiy ya'ni shariatni tushungan kishi tarafidan bo'layotgan fahm bu inson agar mana shunday tushunchaga agar kelib olisa bu juda katta ya'ni foydali odam bo'ladi bu odam maqsad nima shariatni maqsadi yaxshilikni hosil qilish va ko'paytirish agar yoki yomonlikni yo'qotish yoki kamaytirish ya'ni yomonlikni kamaygani masalan bir ayol bor hijob kiymaydi hijob kiymaydi butun ya'ni hoziri ko'chada yurganlardek yuradi yana bittasi bor hech narsa kiymaydi endi undan ko'ra bunisi durustroq deyiladimi yo'qmi har qalay unisi durustroq har qalay bunisi ba'zi joylarni yopib olgan bunisi tamoman bunday ekan o'shanday ya'ni yomonlikni kamaygani yaxshimi endi borib borib yaxshi bo'lib yaxshilashib boraversada masalan bittasi bor hijob o'raydi butun yopishtirib hamma joyi boyagidek shim kiyib oladi buyog'iga bitta futbolka kiyib oladi boshi yopilgan badan ko'rinmaydi lekin pasu, lekin hamma joy sifatlanib turibdi hijob emas u shariy hijob emas u shar'iy mezonda hijob deyilmaydi lekin mana ko'ra yo mana ko'ra bu yaxshiroq deyiladimi o'shani biz tushunishimiz -şu kerak ana o'shani tushunsak ya'ni, yani yomonlikni kamayganligi yomonlikni shariatni maqsadi yomonlikni nimaa o'sha tark qilingan qilishga buyurilgan narsani yo'qotish maqsad qilingan qanday bo'lsa ham yo'q bo'lsa bo'ldi mayli qanday bo'lsa ham o'sha narsa yo'q bo'lsa bo'ldi maqsad shu va masala masalan sir shundaki antijda alloh taolo uni vujudga keltirishni talab qilingan narsani borligi ollohga uni yo'qotishni talab qilgan narsasidan ko'ra o'sha yo'qotishni yo'qotishni talab qilgan narsani yo'qligidan ko'ra vujudga kelishini talab qilingan narsani borligi yaxshiroq ya'ni mamurun mamurunbihini olloh buyurgan narsani qilish olloh tark qilgan narsani qaytargan narsani tark qilishdan ko'ra nima deyapmiz yaxshiroq maqsad shu gapni aytmoqchi olloh yaxshi ko'rgan narsasini yo'q bo'lishi olloh g'azab qilayotgan narsasini borligidan ko'ra ollohga yomonroq masalan olloh taoloni na yaxshi ko'rgan narsasi yerda toat bo'lishi olloh yomon ko'rgan narsasi masiyat bo'lishi ya'ni olloh taologa toatni yo'qolishi masiyatni vujudga kelmasligidan ko'ra toatni yo'qolishi yomonroq tushuntira oldimmi toatni olloh taologa toatni yo'qolishi masiyatni masiyatni tark qilishdan ko'ra toatni yo'qolishi yomonroq yoki masiyatni vujudidan ko'ra masalan masiyat vujudga keldi olloh yomon ko'radimi buni olloh buni yomon ko'radi toat yo'qoldi buni ham yomon ko'radimi qaysini ko'proq yomon ko'radi toatni <tô> yo'qolganinimi masiyatni vujudga kelganinimi yo'q olloh yomon ko'rishini aytyapmiz -yakandadi. <tülüyor> ya, olloh toatni <tülüyor> yo'qolganini olloh ko'proq yomon ko'radi deyapmiz mana toat yo'qoldi masiyat bo'lsachi vujudga keldi toatni yo'qolganini olloh yomon ko'radi masiyatni vujudga kelganligini yomon ko'radi ikkosini ham yomon ko'radi lekin qaysini ko'proq yomon ko'radi deyapti toatni yo'qolgan chunki qasil avval bo'lgan birinchi maqsad toatni chiqishi edi masiyatni yo'qolishi masiyatni yo'qolishi mana buga maqsad bo'lishi uchun mana bunga yordam bo'lish uchun yo'qotgan alloh buni demak asosiy maqsad nimaga qaratilgan bo'lyapti deyapti toatni vujudga kelishiga qaratilgan bo'lyapti asosiy maqsad kuch shunga qaratilgan deyapti e'tibor shunga qaratilgan ya'ni alloh taolo buyurilgan narsani qilishga bo'lgan muhabbati qaytarilgan narsani nima olloh nahiy qilgan narsani qilishini yomon ko'rishidan ko'ra ollohni muhabbati ko'proq kattaroq ya'ni alloh subhanau va taolo buyurgan narsasini vujudga kelishini ko'p yaxshi ko'radi ko'p yaxshi ko'radi ya'ni qaytargan narsasini qilishni yomon ko'rganidan ko'ra buni yomon ko'rishi qanchalik buni yaxshi ko'rishi qanchalik qaysisi kattaroq deyapti allohni toatni yaxshi ko'rishi ko'proq kattaroq xuddiki rahmati vasiyat ollohni şey. rahmati kattami yoki g'azobimi desa nima deymiz allohni rahmati toatga bo'ldi allohni g'azabichi masiyatga Mas bo'ldi bu tomondan bu vajibdan qarasak ham ur tomon kuchli bo'lib chiqadi deydi u yettinchi vaj buni tushuntirib beradi olloh yaxshi ko'rgan narsani qilish va unga yordam berish va unga jazo berishi va uni orqasidan chiqadigan maqtovlar sanolar bular allohni rahmatidan ya'ni ollohni buyurgan narsasini qilish ollohni nimasidan rahmatidan va olloh yomon ko'rgan narsani qilish va unga jazo berish va uni orqasidan chiqadigan mazammatlash va og'riqlar va iqoblar allohni g'azabidan ya'ni ollohni buyurgan narsasidan ollohni rahmatini ko'ramiz ollohni qaytargan narsasini qilishdachi g'azabini ko'ramiz ollohni rahmat tarafi kuchlimi g'azab tarafi kuchlimi rahmat tarafi kuchli demoqchi va rahmatuhu ala lahu allohni rahmati allohni g'azabidan o'tib ketgan va unga g'olib bo'lgan sifatidan rahme. sifat bo'lgan har bir narsa ta alloh taoloni g'azab sifatidan bo'lgan har qanday narsaga g'olib chunki alloh subhanau va taolo faqatgina rohim bo'ladi va allohni rahmati o'zini zotini lavozimlaridan ya'ni sifatu zatga kiradi rahmat ajralmaydigan narsa xuddiki ilmi qudrati hayoti sami samiboari va ehsoniga o'xshagan alloh taoloni şey, sifatlari ikki xil bo'ladi sifatu zatiya ikkinchisi nima edi sifati fi'liya ya'ni sifat fi'liya allohni fe'liy sifatlari bu irodasiga sabab bo'lgan narsalarl bog'liq bo'lgan narsalar bo'ladi olloh xohlagan payt qiladi doim qilaveradigan narsa emas bu, bu allohni sifati lekin alloh taoloda masalan alloh g'azablanish sifati bor to'g'rimi doim g'azablanaveradimi yo sababi topilgandami albatta bu narsa alloh taolo o'zi xohlagan paytida nimagadir g'azablanadi <yodic> falamma ular falamulardeyapti ollohni g'azablantirgandan keyin ularni oldan olloh taolo o'ch oldi ya'ni ahli bidatlar bu sifatlarni tan olmaydi alloh taoloni fe'liy sifatlarini tan olmaydi chunki bularda haligi aytganimizdek noqusliklar chiqadi deb turib bularni inkor qiladi faasthiyaku bundan boshqacha bo'lishi mumkin emas deydi ollohni e, g'azabi bo'lsa bunaqa emas chunki bu ollohni zotiy lavozimlaridan emas ya'ni nima zotiyi alloh taoloni zotidan kelib chiqqan narsa emas olloh bo'ldimi albatta g'azab qilish kerak degani emasda u xohlasa g'azab qiladi xohlamasa g'azab qilmaydi olloh taolo olloh taolodan hech ajralishi tasavvur qilinmaydigan g'azab bilan doimo g'azabda bo'lishi tasavvur qilinmaydi olloh taolo masalan ba'zan judayam g'azablangan vaqti bo'ladimi juda yam g'azablangan payti masalan mana hadisi shafaada payg'ambarlardan borib odamlar shafoatni so'ragan paytda odam alayhissalomni gapi ham ibrohim alayhissalom nuh alayhissalom hammasining gapi inna robbi robbim bugun shunday g'azablanganki undan oldin bunday g'azablanmagan bundan keyin ham bunday g'azablanmaydi deydi demak bu deganiki allohni g'azabi doim bir xil bo'lib turaveradi degani emas bu bu ya'ni vaqtida bo'lib bir vaqtda bir vaqtda bu g'azab bo'lmasligi mumkin ho'p lekin alloh taoloni zotiy sifatlari bo'lsa alloh taoloda bir vaqtda ilm bo'lib turib bir vaqtda bo'lmay qolishi to'g'rimi bir vaqtda qudrat bo'lib turib bo'lmay qolishi bir vaqtda hayot bo'lib turib keyin bo'lmay qolishi mumkin emas bu ya'ni doim bo'ladi bu sifat nima deyiladi sifatu sifatuzatiya ajralmaydigan sifat sifati zatiya deyiladi alloh taoloni irodasiga bog'liq bo'lgan sifatchi sifati feliya deyiladi alloh taolo masalan sifati fialiya yana bitta misol masalan rozi bo'lish alloh taolo rozi bo'lishi yoki masalan feli sifatlar nuzul masalan masalanazi robbuna ila robbimiz alloh taolo dunyo osmoniga tushishi mana shunga o'xshagan ya'ni alloh taoloni irodasiga bog'liq bo'lgan <usurdu> o'zi xohlagan paytda qiladigan sifatlar ollohni fe'liy sifatlari deyiladi bu muhim narsa buni ajratib olishimizallohni payg'ambarlari va alloh taoloni eng tanigan kishilar payg'ambarlar qiyomat kuni aytadiki meni robbim bugun shunday g'azablandiki undan oldin bunchalik g'azablanmagan va undan keyin ham bunchalik hech ham g'azablanmaydi deydi mana yani bu o'sha g'azabni alloh taolodan ajralishi va ba'zan g'azablanib ba'zan g'azablanmasligiga dalil bu narsani ahli bidatlar hudus paydo bo'lyapti hudus bu mumkin emas alloh taologa hudus mumkin emas deb turib inkor qilgan shuning uchun ham rozi bo'lish sifatini inkor qilgan ular ozi rozi bo'lish sifati nima uchun desa alloh qachon rozi bo'ldi masalan bir odam bir toatni qildi o'sha toatni qilgan paytda undan rozi bo'ldimi ha desa agar demak rozi bo'lish unda paydo bo'ldi ollohda deydi alloh taolo boqiy zot ollohni sifatlari hammasi boqiy ollohda oldin bo'lmay turib keyin paydo bo'lib qoladigan sifat mumkin emas bo'lishi deydi ko'ryapsizmi qayerdan kelib chiqyapti ularniki o'sha rozi rozi bo'ladi degan gap g'azab qiladi degan gap bular mumkin emas alloh taoloni rozi bo'ladi degani savobini beradi jannatga kirgizadi deb tushunadi alloh taoloni g'azab qiladi degan gapini shunday tushunadi masalan undayda ollohni kalomini nima deb tushunasiz alloh masalan jannat ahliga gapiradimi yo oldindan gapirib qo'yganmi yo o'sha payt gapiradimi o'sha paytda gapirsa gapirish o'sha paytda o'sha ish o'sha payt paydo bo'lgan bo'lmaymi ya'ni ular nima deyish kerak o'sha payt paydo bo'ldi deyish kerak demak o'sha payt paydo bo'ldi desa kalomni inkor qilish kerak keyin kalomni inkor qiladi ular yo'q gapirmaydi deydi yoki bir masalan farishtaga gapirtirib o'shani olloh gapiryapti deydi deydi de, unday de. bo'layotgan bo'lsa yaratishchi masalan yaratishda işte. onani qonida paydo bo'layotgan chaqaloqni hozir endi tug'ilayotgan chaqaloqni olloh yaratib qo'yganmi yo endi yaratadimi endi yaratsa yaratish olloh yaratyaptimi shuni olloh yaratayotgan bo'lsa yaratish ishi yangi paydo bo'lyaptimi hudus degani shuda paydo bo'lish degan narsa agar bu mumkin emas desa alloh taoloni yaratishini inkor qilish kerak gapirishini inkor qilish kerak rozi bo'lishini inkor qilganga o'xshab mana bu narsa bu narsalar ya'ni biri biriga o'xshab ketaveradi bittasidan qochsa ikkinchisiga kelib tutilib qolaveradi shuning uchun ular o'zi botil narsani o'zlariga qo'yib qo'yib olib alloh taologa hudus paydo bo'lmaydi ollohga hudus paydo bo'ladi ya'ni hudus degani oldin bo'lmay turib endi paydo bo'lish masalan insonda paydo bo'layotgan narsani tushunsak bizdagi ilm hodismi yoki qodimmi insondagi ilm hodismi oldin bilmay turib keyin bilsa hodis degani bu ha, bu to'g'ri insondagi ilm bu hodis bo'lgan narsa lekin olloh va taolodagi g'adob sifatini aslisi hodis emas o'zi ollohda o'zi boru olloh oldin g'azablanadigan sifati yo'q edi keyin o'sha sifat paydo bo'lib qoldi desa ular gap to'g'ri lekin u g'azablanishi g'azablanish işte, sifati bo'lgan bilan aynan o'sha g'azab fe'lini ko'rsatish yoki yaratish asli sifati bo'lgan bilan yaratish ishini o'sha paytda paydo qilishi alloh taolo o'sha ishni o'sha paytda bajarishi bu narsada hudus bo'ldi deyish o'zi noto'g'rida uni uni hodis bo'ldi deyish o'zi noto'g'ri narsa buni o'zlari o'sha ahli kalomni o'zi insonga ta'rif ber deganda hayvonu notiq deydi insonni ya'ni nutqlovchi hayvon deydi insonni eng to'g'ri ta'rifi deydi buni ular u tarifda olib oborib olib keladi munzabit bo'lsin munakis bo'lsin jome bo'lsin moniy bo'lsin hamma narsani olib kelib unday ta'rif bersangiz ham yo'q deydi bunday ta'rif bersangiz ham yo'q deydi nima o'zi inson desa hayvonu notiq ya'ni hayvon deyishimiz bilan insonni jamoadotlardan ajratib olyapti va butun inson jinsini o'zini ichiga jamlab olyapti notiq deyish bilan ichiga kirib qolgan haligi nutq qlamayotganlarni chiqarib yuboryapti faqat nutq qilayotganlar qolib ketyapti ya'ni insonlar nutq qiluvchi dediku insonni nutq qiluvchi dedi nutq qilmay de, turgan odamga saqov odamga to'g'ri kelmaydiku ta'rif bo'lmasa inson emasmi u o'shani nima deb javob beradi ular men deydida de. ha demak mens mi? degan kishiga o'sha sifatni berishingiz to'g'ri bo'lsa olloh subhanau va taoloni sha'nidan g'azab qilish ollohni shanidan yaratish rozi bo'lish desa bo'lmaydimi ya'ni g'azab qilaman desa qila oladimi qila oladi xohlagan payti g'azab qila oladi bu maqtov bu olloh taolo yarataman desa yarata oladi xohlagan payti gapiradi xohlagan payt yaratadi xohlagan payti rozi bo'ladi xohlagan payti g'azab qiladi bu yangi paydo bo'lgan sifat emas bu bu ishni işte, hozir qilgan bilan olloh taolo hakim zot hakim zot har bir narsani joy joyida qiladi har bir gapni o'rnida gapiradi muso alayhissalomga gapirganda ge to'rtog'ida ya musa innani anallohu robbul alamin deganda olloh o'sha payta gapirdimi shu gapni o'sha paytda gapirdimi yo muso alayhissalom yo'q payt shu deb qo'ydimi şey olloh alloh taolo o'sha payt ya musa innani anallohu robbul alamin dedi ana bunda o'sha paytda aytdi demasdan ular keyin aytadiki yo'q alloh taolo azaldan uni yaratib qo'ygan u keyin daraxtga kelgan oldidagi daraxtdan ollohni kalomi chiqqan deydi ya'ni daraxt men robbul alaminman debdi muso alayhissalomga qarab ya'ni bu narsalardan bitta narsadan qochib nimaga bir qancha narsalarga borib o'zlarini urgan ular xullas ya'ni hozir aytgan gapimiz inson masalan hayvoni notiq degan tarifida bo'lmasa gapirmay turgan odam insonlik tarifidan chiqib ketib qoladimi yoki gapirishni bilmagan odam insonlik ta'rifidan chiqib ketib qolami desangiz nima deydi yo'q chiqmaydi chunki asli inson gapira oladi deydi min desa olloh subhana va taologa shunday desa to'g'ri bo'lmaydimi qachon xohlasa qanday xohlasa gapiradi qachon xohlasa rozi bo'ladi qachon xohlasa g'azab qiladi xohlagan payti yaratadi xohlagan narsasini xohlaganiday xohlaganicha yaratadi bu narsalardan maqtov chiqadiku alloh taologa ular mana shu narsalarda noqislik chiqadi deb ollohni g'azab sifati rozi bo'lish sifati va hokazo allohni yaratish sifati kalom sifati hammasini inkor qilishdi maqsad hammasi ya'ni maqsad deyman chiqish sababi bu bu narsani bu botil gapni chiqishini sababi noto'g'ri tushuncha alloh va taoloni haqqiga huduz paydo bo'lib qolyapti degan gap bu narsa ollohni na sha'niga hech qanaqangi bir huduz paydo bo'lyapti degan narsani qo'yish o'zi bu gapni gapirish o'zi noto'g'ri narsa nima demoqchisan bunda masalan ba'zi narsalarda aytilinadi u aytilingan gapda o'sha sual g'oyir varid deyiladi bu gapni gapirish noto'g'ri o'zi masalan olloh javharmi arazmi u mantiq ahli ilmi kalomchilar alloh taolo javharmi arazmi deganda o'zi nima demoqchisan javhar araz deganda nima degani araz degani sifat degani javhar degani o'zi mohiyati degani bir narsani o'zi degani masalan insondagi sifati oqlik sifati masalan obtovda yursangiz qop qoraga bo'lib kelasiz masalan o'sha qorayib qolish sifati oldin o'qidiz keyin qorayib qoldingiz oldin johil edingiz keyin ilmli bo'lib qoldingiz oldin bir hunarni bilmasdiz keyin u hunarni o'rgandingiz oldin yosh edingiz keyin qaridingiz soqolingiz qopib qora edi keyin qarasangiz oppoqqa aylanib qolibdi bu sifatlar araz deyiladi araz degani kelib ketuvchi sifatlar ya'ni mohiyatga kelib turib qo'shiladigan qo'shimcha narsalar javhar degani o'sha narsani o'zi degani olloh va taolo javharmi arazmi deganda de, bu gapda ollohni javhar deb aytish o'zi noto'g'ri narsa ya'ni nima demoqchisan o'zi deyiladi olloh taolo zoti bormi ollohni zoti bor allohni sifatlari bormi allohni sifatlari bor ahli bidatlar olloh taoloni sifatlari yo'q dedi masalan mo'taziliylar ollohni birorta sifati yo'q degan olloh taolo faqat ismdan ibaret, iborat sifatdan iborat emas degan jahmiylar bo'lsa ta alloh taoloni ismlari ham yo'q degan la rohim vala karim vala rohman vala rohim <laughs> hech qanday vala latib vala somat yo'q unaqa narsa degan bitta olloh degan ana shu tavhid bo'ladi degan olloh mustan ya'ni bu narsalar hammasi ishkal ishkallar bir birini ustiga qurilib qurilib keladigan narsalar ho'p va rahmatuhu <laughs> alloh taolo rahmati hamma narsani qamrab oldi ollohni g'azabi bo'lsa hamma narsaniga ustun bo'lmadi alloh subhanava taolo o'ziga rahmatni bitib qo'ydi o'ziga g'adobni bitib qo'ymadi ya'ni men doim g'azab qilaman demadi ammo meni rahmatim doimiy dedi va rahmati vasiyat kullashay şey. ya'ni nima demoqchi bu kishi ma'murlarni qilish ollohni rahmatidan ma'murlarni qilish buyurilgan narsani qilish allohni rahmatidan qaytarilgan narsalarni qilish allohni g'azabidan qaysi ustun deyapti allohni rahmati g'azabidan ustun demoqchi olloh taolo hamma narsani rahmat va ilm jihatdan qamrab oldi hamma narsani g'azab va o'cholish bilan egallab olmadi allohni rahmati va rahmat bilan bo'lgan rahmatni lavozimlari bo'lgan narsalar rahmat asarlari bo'lgan narsalar g'azabdan va g'azabni lavozimlaridan bo'lgan narsalardan ustun va g'olib bo'ladi shuning uchun ham ollohni rahmati allohni azobidan ko'ra ollohga yaxshiroq va afu qilish allohga o'ch olishdan ko'ra sevimliroq ollohni yaxshi ko'rgan narsasini vujudga kelishi yomon ko'rgan narsasini yo'qolishidan ko'ra yomon ko'rgan narsasini yo'qolishidan ko'ra sevimliroq ya'ni alloh taolo toatni bajarish yaxshiroqmi allohga yoki masiyatni yo' masiyatni e, yo'qolishi yoki masiyatni vujudga kelishimi masalan vajid masiyatni vujudga kelishi bu makruh yomon narsa bu olloh yomon ko'radi buni yomon ko'rgandan mana uni yaxshi ko'rgani ko'proq yoki masiyatni yo'qolishini olloh yaxshi ko'radi mas toatni vujudga kelishini yaxshi ko'radi qaysini ko'proq yaxshi ko'radi desa nima deyapti toatni vujudga kelishini ko'proq yaxshi ko'radi buni aytdik xususan agar alloh taoloni yomon ko'rgan narsasini favotida yo'q bo'lishida ollohni yaxshi ko'rgan narsa lavozimlarini yo'qolishi bo'lib qolsa ya'ni yaxshi ko'rgan narsasini lavozimlari bo'lib qolsa alloh taolo mana shu yaxshi ko'rilingan lavozimlarni yo'qolishini alloh taolo yomon ko'radi xuddiki yomon ko'rilgan mana bu malzumni vujudini yomon ko'rgani kabi ba'zan alloh va taolo masalan yomon ko'rgan narsalarini chiqaradi uni orqasidan yaxshi ko'rgan narsasini chiqarish uchun masalan odam alayhissalom jannatda mevani yeb qo'ydilar buni olloh yomon ko'radi lekin o'sha yomon ko'rishini orqasidan shunday bir yaxshi lavozimlar chiqdiki bu juda katta katta olloh yaxshi ko'rgan bir qancha narsalar paydo bo'ldi chiqdi masalan odam alayhissalomni mevani yeyishdan oldingi holati afzalmidi mevani yeb masiyat qilgandan keyingi holati afzal bo'ldimi albatta keyingisi o'sha keyingi holatichiq bu masiyat bilan chiqdi bu o'sha masiyatni olloh taqdir qildi olloh taqdir qilyapti masiyatni maqsad bu yoqdagi vujudiy narsalarni chiqarish uchun xuddi shunday masalan kufrni taqdir qiladi olloh shaytonni yaratib qo'ydi olloh mana bu bizdagi savollarga javob bo'ladiki nimaga ahli masiyatga olloh buncha pul beradi nimaga bularga buncha imkoniyat beradi ularga saltanat beradi mana yahud nasorolar shunchalik masalan kofir bo'lib turib qancha zolim bo'lib turib olloh ularga nima bunchalik darajada quvvat beradi mana zuhruf surasida olloh subhanava taolo mana shuni bizga oyatlarda tushuntirib bergan ollohga kofir bo'lgan odamlarga biz uylarida kumushlardan shiftlar qilib berardik tomlariga chiqadigan narvonlarini kumushdan qilib berardik jihozlariyu hamma narsasini tillodan qilib berardik kopirlarga lekin bunday qilsak biz aslida dunyo arzimagan narsa biz mana shunday qilsak bo'lar edi arzimaganligini ko'rsatish uchun lekin bu narsa mumin bu buyoqdagi mo'min odamlarga fitna bo'lib qoladi odamlar ey kufr kofir bo'lgan yaxshi ekanku kofir bo'lsa oshiq olchin bo'lar ekan kelar hammamiz kofir bo'lamiz deb turib hamma bitta millat bo'lib kofir bo'lib ketard ya'ni mana bu narsalarni biz qilib berardik lekin allohni rahmatidan ularga shuncha boylik bergan bilan lekin ularni qiynab qo'ydi allohni rahmatidan mo'min kishi ularni ko'rib havas qiladigan emas ularni ko'rib hamda aytadigan bo'lib qoldi alhamdulillah ne, islom ne'matiga alhamdulillah bittasini kuchuk yetalab yurganligini ko'rib o'zini ham o'sha holati o'shanga o'xshab qolganligini ko'rib it yotish mirza turishni ko'rib farzandlarni tashlab ketgan qariyalar uyga olib borib tashlagan mana bularni ko'rib mo'min odam alhamdulillah islom ne'matiga alhamdulillah aslida alloh subhanau va taolo bunday qilmasdan ularni butun hayotda yaxshi yashatib qo'yib mo'minlarni juda ham qiyin hayotda yashatib qo'yganda haqli edi bu juda katta ne'mat bo'lar edi uni orqasidan mo'minlar qiyomat kuni juda katta ajrlar olar edi lekin bu bilan birga fitna ham bo'lyapti ba'zi odamlarga fitna bo'ladi allohni rahmatidan unday qilmadi aslida mana shunday qilsa yana ham bo'lardi de yani de bu deganida bu lekin buni orqasida yomonlik borligi uchun deyapti olloh bunday qilmadik bunday qilmadik biz mana bu narsalar ya'ni demoqchimizki olloh subhanau va taolo kofirlarni yaratishi shaytonni yaratishi ularga kuch quvvat shaytonga shuncha katta imkoniyat berishi bir lahzada dunyoni boshidan boshiga borib kela olishi uni bir devor man olmaydi uzoqlik man qilmaydi tepaga chiqishi suvga kirib ketishi masalan hamma joyga borib kela olishi odamni ichiga kirib qon aylanadigan joylarda yurishi bu kabi imkoniyatni olloh nima uchun berdi bu buyoqda o'zini yaxshi ko'rgan narsasini chiqarish uchun dajjolga shuncha katta imkoniyatni olloh bergan ekan osmonga ishora qilsa yomg'ir yog'adi yerdan o'simliklar ko'karadi nima uchun alloh taolo o'zini yaxshi ko'rgan narsasini chiqarish uchun bu vujudiy narsa mana bu narsa alloh taolo uchun yaxshiroq anavu dajjolni qilgan fasodidan ko'ra shaytonni qilgan yomonligidan ko'ra yomonlik chiqib ketmaydimi millionlagan milliardlagan odam do'zaxga kirib ketmaydimi alloh taolo aytyaptiki fala ubali men unga e'tibor bermayman ular o'zi haqli kirib ketyapti kirganda ham lekin olloh uchun bitta mo'min odamni darajasini ko'tarilishi maqsad ekan mandaki milliard odam do'zaxga kirib ketgandan ko'ra kirsa ham ollohni adolati ko'rinadi bu yerda lekin mo'min kishiga olloh taolo berishi mana bu narsa shuning uchun ham olloh subhanava taolo aytgan ekanki rasululloh aytganlar vallohi tuznibu ollohga qasam agar sizlar gunoh qilmay qo'yganlaringda edi olloh sizlarni ketkazar edi va boshqa bir qavmni olib kelar edi ular gunoh qilib istig'for so'rar edi olloh ularni kechirar edi maqsadni ko'ryapsizmi qani tushunyapsizmi maqsadni olloh va taolo o'zini sifatlarini asarlarini ko'rinishini xohlar ekan ollohni sifatlaridan rohim sifati tavvob sifati bor alloh taoloni masalan yordam beruvchi sifati bor intiqom sifati bor ollohni o'ch olish sifatini qachon ko'ramiz biz qachon ko'ramiz o'ch olish sifatini qachonki ollohni g'azablantirgan ollohga kofir bo'lgan toifa chiqsa ular qilgan qilg'iliqlarini qilsa o'shalardan o'ch olsa o'shanda ko'ramiz masalan alloh taolo bir chaqaloqlarni yaratsada manadan bir yarmidan o'ch olsada yarmini yaxshi yashatsa nimani tushunamiz biz u yerda lekin o'sha chaqaloqlar katta bo'lsa katta bo'lgandan keyin qarasangiz mana gi yarimi bu yarimi namoz o'qiyotgan bo'lsa ular tosh atyapti manaqa qarab bular yaxshi ish qilayotgan bo'lsa ular so'kib haqoratlab bularga har xil o'qima deb turib man qilyapti olloh rizq beryapti ikkovsiga ham mana ular rizqiga yarasha ibodat qilaman desa qilma ibodat deyapti menga ibodat qil deb o'ziga ibodatga chaqiryapti o'shanda <coughs> keyin mantiq nima deydi yo'qot <yukat> mana uni deydi olloh subhanava taoloni hikmatini ollohni intiqomini o'sha yerda ko'ramizmi olloh o'sha sifatini asorlarini ko'rsatish uchun ana ularga yaratib chiqarar ekan shuning uchun hech ham bizlar undan xavotirga tushmasligimiz kerak qachon yo'q bo'lar ekan mana u mana u zolim qachon o'lar ekan qutulamiz u zolim o'lsa undan kattaroq zolim chiqishi mumkin bu kunlarda biz odamlar o'rtasida bu sunnatul mudavvala deyiladi yani. sunnatul mudavvalada bitta podshoh ketib ikkinchi podshoh kelaveradi oldingi ki, podshohdan keyingisi yaxshiroq bo'lishi mumkin yomonroq bo'lishi mumkin bu hech narsani halqili bermaydi oldingi podshoh davrida kambag'al bo'lib yashavdik keyingi podshoh davrida boy bo'lib yashadik o'sha boy bo'lgan paytimizdan ko'ra kambag'al paytimiz yaxshiroq bo'lgan bo'lishimiz ham mumkin endi biz maqtaymiz bu odam yaxshilik qildi hammaga non tarqatdi choy no, tarqatdi deb uni yaxshi ko'rishi mumkin odamlar lekin aslida bu narsa hech narsani bermaydi asosiy narsa ollohni toatini qilish asosiy narsa allohni xohlagan narsasi olloh taolo o'zini sifatlarini asorlarini voqeda chiqishini xohlar ekan ana shuning uchun hayot bo'ladi ana bu bilan imtihon bo'ladi olloh yaratadi yaxshini ham yomonni ham kofirni mo'minni oi solih hammasini olloh yaratadi kuch quvvat beradi kulla numiddu ha ulai vaha ula isrof surasida olloh aytyaptiki ularga ham mana ularga ham biz madad beramiz min atoi robbik bu robbingni berishidan nega beryapti olloh degan narsaga javob chiqdi nima uchun beradi olloh sinash uchun o'zini ism sifatlarini osorlarini olloh ko'rishni vujudga chiqarishni olloh xohlaydi juda katta qudrat katta hikmatdi inson guvohi bo'ladi va bu narsadan juda ham xursand bo'layotgan narsa shuki alhamdulillah ta alloh taolo meni o'zini hizbidan qildi o'ziga ibodat qilayotgan qildi o'zini tanishtirib qo'ydi olloh deb yuradigan qilib qo'ydi deb xursand bo'lasiz bo'lmasa mumkin ediku masalan qancha qancha qarang o'rislaru qancha qancha kofirlar qancha qancha xitoylar hindlar milliardlagan odamlar qanday holatda yashab o'tib ketyapti o'shalarni de. ichidan olloh sizni tanlab olib sizga iymon berdi sizga ma'rifat berdi o'zini tanitdi va yana tanitishni ziyoda qilyapti ana bundan ko'ra katta ne'mat bo'lmaydi bu boyliklar bular hech narsa emas o'zi odamlarni qo'lidagi narsa sizlarni ajablantirmasin dedi alloh taoloularni fitnalantirish uchun shunday qildik dedi demak ularni qo'lidagi hamma narsasi tillodan bo'lsa ham kumushdan bo'lsa ham nima o'zgaradi yeydigan narsasi katta katta masalan qaymoqlar yesin asallar yesin nima o'zgaradi yegani buyoqdan chiqib ketaveradi kiygani masalan qo'sha qo'sha narsa kiysin har soatiga yangi narsa buzib kiysin har ne'matlarni masalan shuncha foyda hech narsa o'zgarmaydi u bilan baribir qayta uni orqasidan qiyinchilik kelib chiqadi o'shani orqasidan insonga tashvish kelib chiqadi eng katta ne'mat inson qalbidagi ma'rifat allohni zikri bo'ladi va anna ila robbikal muntaha oxiri borib ollohga borib taqiladi rohatni hammasi olloh bilan bo'ladi shuyerga to'xtaylik bo'lmasa o'zi vaqt ancha o'tib ketibdi inshaalloh ertaga oz qoldi inshaalloh aqabadan ertaga o'tib ketamiz olloh nasib qilsa beil